Geçeniz gelen gale assalamu aleyküm. Sizler bulan bir Buhoro kanalı adminim Mehmet Kirbik. Aziz domnaşlar, bugünkü videolarımız Buhoro Avtomobil Bozor'dan Spark narkları bölüldü. Hafta günü gün yakışanma gün sanası. 28. Ağustos 2022 yıl bizim sofru yüklüden yürüp köylü ötken yurttaşlarımız oltun boşlar zaman böylesin. Ota ona öyle bağırıca sok salamat girecek. Havalarız gaya nasip arıza eylesin deyip kulağımız. Videomuzu kuyulak kuatlaştırın bir tadan like tükmesi. Hamda patikasa tükmesini bozuşu unutmayınla. Kanı videoya markama. Spark'la katordan kardeşler boşladık. Hafta günü yakışanma gün sanası 28. Ağustos 2022 yıl. Birinci avtomaşinamız manşı Koraray'ındaki Spark avtomaşinamız. Gelin et çaka. 2015 yılda işlep çıkarılgan avtomaşinamız ABS bor, kansanerleri bor. Töyüş. Fotografisi değil misiniz? Oldunan bir körgendim eski motorga, karobka avtomatlıgını. Doğru doğru. GCV Spark edi uşa payt. Diska, Euro balonla yumuşak, yangi balonla da. Şuma izolatsiya bo'lmagan oynalarımız knopkada CD'ni abagrev korobkasi avtomat avtomashinamizning ichki salonlariga e'tibor beramiz chotki holatda. Propan dismi? Ha, propan 4-chi pokolenie propan gaz, zadni vid kameralari bor. Kraskasi qana aka buni? Kraskasi toza, yili 2015. 15 yurgan. 60 metr yurgan. Pulini ish platovs. 7800 aytilibdi, savdosi bor, kelishtirib beriladi. Ustidan naqd kelsa kelishtirib beriladi. Aha, telefon nomeringiz ayting aka. 93lik. 93lik. 881. 881. 76. 76. 67. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, sizlarga Ukrainadagi Spark avtomashinasidan kartochka davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Spark avtomashinamiz. Xo'sh, ABS-lar bu konsaner. Avtomashinamiz motor holatlari ajoyib 3-chi pokolenie propan gaz bilan jihozlangan. Diskasi Euro, balonlari yangi. Shuna izolyatsiya bo'lmagan oynalarimiz knopkada. Chihol kiygizilgan, kiygizilmagan, endi olim tashalmagan Merz deflektorlar o'rnatib qo'yilgan korobka mexanika. Kraskalar qanday buni aka? Polnoradnoy kraskasi yo'q umuman, bronza joyiga. Kraska polnoradnoy. Yili 2016-yil. 16-ga 17-yil. Aha, yurgan necha kilometr? Yurgani 68 ta. 68 ming ta. Puli necha pul aytamiz? Pulini 7200 dollar bo'lsa beramiz bo'lishi. 7200 dan kamiga yo'q. Naqd kredit bo'ladi. Ha. Telefon nomeringiz? 35 million bilan kredit bo'ladi. 35 million bilan kreditga chiqaramiz. Telefon nomeringiz ayting. 90lik. 90lik. 612. 612. 7079. 7079 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, sizlarga qora rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Qora rangdagi Spark avtomashinamiz oldiga mana xo'sh, Merz oblisovkalar qo'yilgan. Eski motordan ekan, 3-chi pokolenie metan gaz, konditsioner, avtomashinamiz motor holatlari idealni holatda. Diska 15 mi aka? 16. 16 razmerdagi saka diskalar o'rnatib qo'yilgan. Xolajon shuni o'tib ketaylikmi? Shuma izolyatsiya bo'lmagan oynalarimiz knopkada, chihol kiygizilgan, linolium tashalgan. Korobka avtomat, avtomashinamiz ichki salonlari. Bu yoq tomondan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana. Agarda ma'lumot berasizlarmi? Bizda уже как уроки. Yili 2000? 2013. Avtomat korobka, polni tonirovka razchinisi bu. Aha. Bir oy endi bo'ldi. Ha, ha. Narxi 7000. 7000 kelishiladi. Kelishiladi. Telefon nomeringiz ayting. 90 90lik 080 080 6030 6030 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Sizlarga Ukrainada Spark avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Spark. Xo'sh, eski motor, konditsioner bor, rullari gidravlika, yoqilg'isi, benzin. Propan bormi? Kobaltni diskasi ekan, balonlari yumshoq, yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalari knopkada, chihol kiygizilmagan, linolium tashalmagan. Korobka mexanika, yurgani 174 ming kilometr. O'zini halolmi yurgani? Halol yurgan yo'li. Xo'sh, mana bu yerga vakuumchasi bor ekan. Yo, men prosta vakuumchani ko'rsatdim orqasini. Rextopka bo'lgan-ku. Yili 2010 nechi bu? 11. 11. Yurgani 174 mingda. Kraskasi qanday?
Hamay da çıldak, biraz geçenler bu. Pulun pulun ne iş bilet olmaz akı? 5.000 TL. Kaç? 5.000 TL. Kilişler. Sağ olsun bu arada. Ha, telefon numarası zaten akı. 91.405. 50.06. Kim ya makul bile diyeceğim bize Allah kabul etsin. Slaga GC brendagi Spark avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. 4-inch pakalena bu metan ha. Metan. Kondisioner bor, yangi motor, avtomashina motor holati o'rtacha. Diska yevro balonlar yumshoq, shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalarimiz knopkada, chexol kiygizilmagan, ninovlim tashalmagan. Korobka mexanika pozitsiyasi 2-inchi pozitsiyada. Zadni vid kamerasi bor. Uni kraskasi qanday? Radnoy. Kraska radnoy. Yili 2000? 14. 14-inchi yil. Yurgani? Bir kuruk. Bir kuruk. Puli? 6.5 deyomiz kelishamiz. 6.5dan tushib beriladi. Ha. Ha, telefon nomeringiz ayting. 90-lik 414. 90-lik 414. 75. 75. 80. 80. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, sizlarga Ukrainadagi Spark avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Yil nechta davomini? 12. 2012 ga 2013-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Yangi motor, 3-inchi pakalina metan gaz, rullari gidravlika avtomashinamizning diskasi yevro, balonlar yumshoq. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar 3 shunoy, chexol kiygizilgan, ninolim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan avtomashinamizga poliga yog'ilgan. Xo'sh, chexol kiygizilgan. Shoqcha o'rnatib qo'yilgan, yumshoq balonlar, metan gaz avtomashinamizni mana ichkari ko'rinishdagi ko'rinishi. O'zining radnoy stoplariga kraskasi qanday to'g'rimi? Pitnocha krilo bilan kaponning ichiga pitnocha. Krilo kapotda pitnosi bor. Yili 2012 ga 13 2013 yangi motor. Ha, 12 ga 13 yangi motordan. Puli nech pul aytasiz? 5800 kelsin. 5800 dollar arzon qilib tushib beriladi. Ha, telefon nomeringizni ayting. 97-lik 300-00-52. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Aziz do'stlar, sizlarga Ukrainadagi Spark avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Ukrainadagi Spark avtomashinamiz. Xo'sh, ABS-lari bor, kondisioneri bor, yoqilg'isi benzinda, yangi motordan, diska 14, yumshoq diska balonlarida. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalarimiz knopkada. Chexol kiygizilgan. Korobka mexanika avtomashinamiz pozitsiyasi 2-inchi pozitsiyada Mers deflektorlar o'rnatib qo'yilgan. Bosh pisochni Mers pason stoplari bor, zadni vid kamerasigacha o'rnatib qo'yilgan. Xo'sh. Yili 2000 19. Yurgani 68. 68 mingta kraskasi? Polnoradno. Bamperigacha radno. Puli nechta pul aytamiz aka? Pul aka 8000 bir nima tushib beramiz. 8000 dollardan bir nima tushib beriladi. Ha, telefon nomerini aytinglar. 99-lik 074 0092. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringizni. Aziz do'stlar, sizlarga 2018-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Bosh vosingizgacha qo'yilgan kraskasi polnoradno deb plakalarimiz 4-inchi pokolena bu propana aka. ABS, kondisioner, rullari gidravlika, yangi motor, motor holatlari ajoyib. Diska Vosen nechi razmer? 16 mi? 15 aka. 15 mi? 15 razmerdagi Vosen diski balon. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalarimiz knopkada, chexol kiygizilgan, ninolim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan, barchalar ham o'rnatib qo'yilgan avtomashinamizga. Mers Пасон песочны стопла қўйилган. Автомашинамизни. Краска қанай бу машинага ака? Тоза краскаси. Краскаси полностью тоза, йили 2018 юрган. Нечи километр дедингиз? 50 мингта. 50 мингта. Пулни нечи пул айтамиз? 8.5 деймиз ака, келиштириб берамиз. 8.5 минг доллардан тушиб берамиз, худо холаса. Телефон номерингиз айтинг. 93-lik 655 13-13. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana aziz do'stlar, sizlarga 2-inchi Spark avtomashinasidan ko'rsatishga boshlaymiz. Oq rangdagi Spark avtomashinamiz. Birinchi pozitsiya yil nechchi? 2013-yil ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya Spark avtomashinamiz. 3-inchi pokolena metan gaz balon avtomashinamiz, motor holati ajoyib. Diskalar yevro, balonlar ajoyib holatda. Assalomu alaykum.
Şuma izolyatsiya bo'lmagan oynalarımız ruchnoy, chexol kiygizilgan, ninolim tashalgan. Rezina ham tashab qo'yilgan. Avtomashinamizning ichki salonlari mana. Holati ajoyib. Mana shu Spark avtomashinamiz. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Yili 2013 aka, yurgan necha kilometr? Aka. Yili 2013. Yurgan necha kilometr? Probeg 87. 87 mingda kraskasi? Toza. Toza. Puli necha pul aytibsiz? 6200 aytibmiz. 6200 aytilibdi. Savdosi bor, kelishtirib beriladi. Ha. Telefon nomeringiz ayting. 91lik. 922. 922. 67 57. 67 57. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishlaringiz mumkin.